İşte mana hozir treningovkalar boshlanadi. Bir-biriga to'p uzatishlar amalga oshirishadi. Darvozada Keylor Navas. Shaxsan Keylor Navas. Yonida Kiko Casillas. Yonida darvoza bo'ldi. Hozir yaqinlashtiramiz. Siz bu yaqinlashtirganimiz juda ham to'g'ri ko'rsatyapti. Ikkinchisi sal yuqoriroq odamimiz pastki Solih Bahodir aka. Gapiring. Primoy efir. Assalomu alaykum. Madridda O'zbekiston fan klubi a'zolari. Bugun orzu qilgan joyimiz Santiago Bernabeu mana yetib keldik. Buning uchun qanchadan qancha yo'llar bosib o'tdik. Bundan oldin Italiyada Rim sayohati va endi Ispaniya sayohati. Ispaniyada Santiago Bernabeu sevimli jamoamizdan yuragi. Hozir uchib kelishadi. Bittadan zorlashmaydi.